Jo'xa, qayergasan? Ko'rmisan, oldingda turibman-ku, manaman. Menga bitta ish berilgandi, yordam bermaysanmi? Qanaqa ish, qanaqa yordam? Baqirmay gapir, quloqim karmas. Bo'mishlar hamma joyini axlat qilib tashlagan ekan, shuni tozalash kerak. Mer buyurgandi. Senga buyurganmi? Ha, menga buyurgandi, sen qila olmaysanmi? Hozir ishim chiqib qolgandi. Mayli qilaman. O'zing qanaqadir shaxsiy ishing bormi deyman-a? Boshim og'riyotganda bahona qilayotgandim merga. Tushunarli. Demak, ishdan qochmoqsan, dankasa. Mayli, pulni berib qo'yaman, pul bergandi. Mayli, ber, $200. Bo'ldi, dahshat, bo'ldi, qilaman, farqi yo'q. Janob meram pul beradimikan? Ha, qilgandan keyin izumrud berar ekan, qilgandan keyin faqat. Bo'pti. Kiyimlaringdan bersang yaxshi bo'lardi, chunki men ustim rasvo bo'lib qoladi. Mayli, mana taylayapman. Bo'ldi, mazza qilib. Bu nima bu narsalar? Qutilar, mana shu qutilarga joylashtirasan-da. Bo'pti. Unda chizib yubordi-yu. Bo'pti. Mayli, qilaman endi. Bo'pti. Esingdan chiqmasin. Chiqdi esimdan, qilmayman, bo'ptimi? Bo'ldi, qilaman dedim-ku. Qachon esimdan chiqqan o'zim? Mani xotiram pas emas. U bosh og'riyapti, bahona qilyapman dedi. Dankasa bola bor. Urib basharasini 4 ga bo'lib qo'y. Bu yerda qanaydir musorlar rostdan ham to'lib ketibdi. Yaramas bo'mijlar qishloqni musorxonaga aylantirib tashlaganmi bilmayman. Bularga o'zi qishloq emas, musorxona kerak. Lekin qishloqqa kelib yashashadi. Mana kiyim juda ham yarashdi. O'zi jakam diddi bilar ekan qanaqa kiyim kiyishdi. Mayli. Xo'p, ana endi asbob uskunalarimni olishim kerak, mana bu narsalarni ham. Keyin bir ikkita to'xtanglar-da, menga belkurak shunaqa narsalar kerak bo'ladi, tapor va kirka ham kerak bo'ladi. Kirka. Mayli, belkurak hozircha kerak emas, chunki yer qazmayman, to'g'rimi? Faqat musorlarni yig'ishtirib chiqaman. Kompot kiyimini kiyib olgan Jitel. Voy Jitel, qolaysan, tinchmisan? Assalomu alaykum, Jo'xa, yaxshimisan? Rahmat, o'zing ham yaxshimisan? Zo'r, nima gap? Tinchlik, musorlarni tozalamoqchi edim. Qozonmi? Bo'tda qozon ham tashib ketgan. Nahotki shuncha g'alati narsalar bu yerda ichilmagan yangi Pepsi Colalar nahotki musur deydimi bularda? Bu musur emas-ku bu narsalar, yangi narsalar. Demak, bo'mishlar ham o'zi kuchaygan. U karta o'ynab o'rish kerak, lekin mayli, hozircha o'ynamaymiz. Jak kelib qolsa, Jak bilan o'ynab o'rardim. U ham bahona qilib qochib ketdi. Mayli, pulimni berdi-yu, muhimi. Hamma yoq rasvo, hamma yoqda musur qilgan. Qo'yilman Kim kirgizdi qishloqqa bo'mishlarni? Qaysi ahmoq kiritdi qishloqqa? Pul topish uchun ishlash kerak, bo'mish deb chiqazib yorsa bo'lmaydimi? Nimaga bunaqa qilyapti, hayronman. Balki janob mer o'zi ruxsat bergandir, kirib bemalol xohlaganinglarcha qishloqdan foydalaninglar deb turibman. Yo'q, unaqa qilishi mumkin emas. Janob merni o'zi qo'ymaydi. Kimdir kiritgan, Jakni o'zi kiritganmi deymanda, shu bola yomon ko'p do'st orttirishni xohlab yuradi. Shu bo'mishlar bilan do'st bo'lishni xohlab qolganmi? O'zi biladi. Menga umuman farqi yo'q. Janob merdan o'zi gap eshitadi. O'shaning uchun ham balki ishtimanga buyurib ketgandir. Bu yerda yangi hot dog turibdi. Nahotki yangi narsalar bu yoqqa. Demak, bo'mishlarga Jak yordam bergan. O'sha Jak yordam bergandan keyin yangi narsalar berganda bo'mishlarga. O'sha yangi narsalarni ko'chaga tashab ketgan o'sha yaramas bo'mishlar. Xo'p, hozir yana mana bu yerda bor ekan. Hammasini yig'ishtirib chiqish kerak. Juda ham bosh og'riqli narsa bor qishloqda. U chekkasidan bu chekkasigacha mana yangi gulmi bu? Dekorativniy narsalar. Mana shu yerga qo'yib ketay. Bo'mishlar xatyapti mana shu narsalardan foydalansin. Yana mana bu narsalarni inventarimda iloji boricha olib qo'yaverayman. Chunki inventarim to'lib qolsa, keyin qolgan musorlarni qayerga qo'yaman? Mana bu yashikchani qo'yib ketaman. Yana bu yerda ham bor ekan, buni ham olib ketaman. Endi mana bu yashikni qo'yib ketaman. Yashik juda ham Yamalni garachiga qo'yib ketibdi. Yamal ko'rsa agar boru juda ham xafa bo'ladi. Nimaga garachimni bunaqa musor qilib qo'ydinglar? Meni mashina aytgancha futbolga ketgan, jahon chempionati boshlandi, bilyapsizlarmi? O'zbekistonga muxlislik qilyapmiz albatta. O'zbekiston jahon chempionatida g'alaba qozonish uchun menimcha hamma jahon chempionatida O'zbekistonga muxlislik qilasiz. Qaysi davlat milliy terma jamoasiga muxlislik qilyapsiz? Kommentariyaga yozib qoldiring albatta. Xo'p, o'zbekmiz, o'zbeklarga albatta muxlislik qilamiz, to'g'rimi? Xo'p, yana qayerdan musorlar bor? Musorlarni tezroq topib, hammasini bartaraf qilsam, ana keyin g'irt bekor bo'laman. O'zimda shaxsiy bitta ishim bor, ya'ni sizlar uchun video tayyorlash. Mana bu yerda to'lib ketgan unaqa qog'ozlar, kartalar, yana mana bu yerda ham ichilmagan ichimliklar. Nahotki shuncha narsani do'kondan sotib olib turib, yana foydalanmasdan ko'chaga tashab ketsa, rostdan ham g'alati, juda ham. Bu yerda shiribom bor ekan, o'ynab o'rish kerak shiribomda, lekin. Xo'p, bu yerga qo'yamiz.
Tak bu yerda mana bu yerda ham ichilmagan ichimliklar, nahotki bunaqa bo'mishlarni puli ko'payib ketadi deb hech o'ylamagandim. Mana bu Janob Mer uyini orqasiga-ku вообще to'lib ketgan. Janob Mer nahotki ko'rmagan shularni. Ko'rib turib Janob Mer gapirsa bo'lardi-ku shularga. Balki o'sha bo'mishlar Janob Merni qanaqadir qarindoshi, yo'q, qanaqa qarindosh. Janob Merni qarindoshi bo'mish bo'lmasa kerak. Endi bo'mish bo'lsa ham u bo'mishlikdan chiqib ketish kerak edi. Chunki u Janob Merni ag'oynisi bo'lardi, ya'ni qarindoshi bo'lardi. Mayli, men siyosatga aralashmasdan o'zimning ishlarimni davom ettirganim ma'qul. Bu yerga ham qo'yib ketaman. Yana qayerlarga qo'ysam bo'ladi? Iloji boricha maksimalni ko'proq joyga qo'yib chiqsam, musorlarni shuni tashiyman deb turgan payt qaraydi, musorxona bor. Musorxonaga tashab ketadi, osonroq bo'lar ishi. Ajetel musoring yo'qmi? Musor bilmadim, yo'q shekilli. Yaxshi. Iltimos quvma, faqat quvib kelayotgan bo'lmasin-da o'zi ham. Menimcha quvib kelyapti, chunki doim JTlar quvardi-da bunaqa bitta urib qochgandan keyin. JTlarga o'zi galim kerak bo'lmay qolgan, bilasizlarmi? Bo'ldi. Menimcha yeta olmadi, chunki men o'z tezkor yuguruvchiman, bilasizlarmi? Yugurishda qatnashib 0-o'rinda olganman. Birdan ham yuqori o'rin 0-o'rin. Hop, bu yerga bitta o'rnatamiz. Yana qayerga o'rnatsak bo'ladi? Bu yerda musorlar yo'qmi? Yo'l ustiga amal tursin, faqat keyin o'zgartirsak ham bo'ladi. Jabi yo'l chekkasidan mashina haydamasa kerak hech kim. Qayerga o'rnatsam bo'ladi? Mana shu yerga bitta o'rnatib ketaman. Bu yerda o'to'lanlar yomon ko'payib ketdi. Xo'p, bo'ldi. Yana bu yerga ham o'rnataymikan? Mana bu yerga bitta qo'yib ketaman. O'zi bir dona qoldi. Mana shu bir donani ham o'rnatsam qayergadir o'zimning uyimga yaqinroq joyga o'rnataymikan? Yo'q, o'zimning uyimda o'zim musor tashimayman-ku. Любой joyga o'rnatib ketsam bo'lardi. Xo'p, mana shu yerga qo'yaman. Bo'ldi, все, tugadi hammasi. Endi Janob Merni yoniga boraman. Janob Merga bu narsalarni topshirishim kerakmi? Shunaqa shekilli. 3 ta quti qolibdi aytgancha, bularni ham o'rnatib chiqish kerak bittasini. Mana bu yer kattasini o'rnatib qo'yay, kichkinani uzoqroqqa odam kamroq joyga o'rnatish kerak. Odam ko'p joyga kattasini o'rnatish kerak. Mana bu garajning ichiga ham bitta qo'yib ketayin. Bu yerga yarimtalik blok qo'yilgan ekan. Obbo. Mayli, orqa tomoniga o'rnatib qo'yaman. Bu yerda ikkita qoldi. Mayli, hech narsa qilmaydi. Ikkita bo'lsa ko'proq musor yig'iladi. Buni mana shu yerga qo'yaman. Bittani esa o'rmon ichiga qo'yib qo'ysam bo'ladi. O'rmondan ham odamlar musorlarni tashab ketaveradi o'rmon ichiga ham. O'shanda bemalol shu yerdan musorchilar kelib olib ketsa bo'ladi mana. Bari yo'l yo'nakay, yo'lda chetidagi musorlarni yig'ishadi-yu, musor yig'adigan odamlar. Xo'p, bo'ldi. Atrofni ko'ramiz, musor qolmadimikan? Shu faqat yelik qopti mana bu yerda bitta musordan, ya'ni chunki u Mersda, u Mers musor bilasizlar. Qalizlar yana urib qo'yayinchi, quvam ekan endi. Menimcha, shuda kelyapti. Sirraz bu yerdan survorish kerak, chunki ularning jahli o'zi yomonlashib qolgan. Bularga galimda yordam umuman kerak bo'lmay qolgan bilsanglar. Shuda meni yo'qotib qo'ydimi? Bu tomonga burilib ketdi. Burilib qaytib ketyaptimi qaranglar. Yo'q, shuncha uyga qaytib ketdi shekilli. Uyning yonida borib turibdi, ko'ryapsizlarmi? Bo'ldi, endi Janob Merni yoniga kirib chiqishim kerak albatta. Assalomu alaykum Janob Mer. Va alaykum, ha Jo'x aka. Menga to'g'ri jakka ish buyurgan ekansiz. Mana bunaqa musorlarni yig'ishni. Ha, buyurgandim. Senga aytdim u tentak. Menga aytdi, ya'ni iltimos qildi pul berib. Ha, qancha pul berdi? $200. Ha, o'ta yaxshi. Biznes o'ylab topsa, mana 64 tezorotni ham olib qo'ygan. Musorlarni nima qilay? Jakka ber, jak to'z yo'q qiladi. Bo'pti, hozir jakni chaqirib jakka berib yuborayin unda. Qayerda ekan? Jak uyda bo'lsa kerak. Mana jetil qaytib kelibdi uyiga. Musorlarda qutilar hammasi yangi ekan, lekin bor-ku. Jak qayerda ekan? Musorlarni qayergadir ko'maymikan? To'xtanglar, mana shu yerga bitta joy topib turib ko'mayman. Shunday tashab ketaman, jakni o'ziga aytib qo'yaman, ko'madi kelib turib keyinchalik. Xo'p, shu yerda tura qolsin. Ko'rinadigan joy, yo ko'mib ketayin birdan. Ko'mib ketayin, jakka ham ish qoldirmay birdaniga. Iltimos qildi-yu, hammasini birdan qilib ketaman endi. Kemachani qaranglar, kemacha qayerdan kelib qolgan, hayronman. Mana shuni ichiga tashab ketaymi hammasini? Shuni ichiga tashab ketsam, hech kim ko'rmaydi ham, sezmaydi ham, bilmaydi ham. Xo'p, mana. Hop, ikkita ham 3 ta narsa qoldi. Bo'ldi, все. Obbo, blokni olish esimdan chiqibdi-ku. Obbo, yana qaytadan tashab chiqish kerak. Mayli. Mana bo'ldi. Endi yopib ketsam bo'ladi. Bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta blok. Tamom. Xo'p, ana endi jakni chaqirishim kerak. Jakka olib borib kiyimlarni beraman, keyin izimrudlarni ham bersam kerak. Chunki menga faqat $200 berishini
kelishgandik. Izumrudni esa janob mer o'zi gaplashgan odamiga beradi har doim. Ya'ni o'zi kelishgan odamiga, ishni kimga buyurgan bo'lsa o'shaga berardi. Tak, birinchi uyimga borib olayin, keyin Jakni chaqiraman. Shu teshikni hali ham yamashmabdi. Ozgina loy chaplab qo'ysa bo'ladi shu yerga. Lekin hech kimning shu kallasi yetmagandi shu yerga. Allo, Jak qayerdasan? Mana uygaman boryapman. Ha, bo'pti, ke ishingni qilib bo'ldim. Mayli, mana boryapman. Bo'pti, tezlash, men san 36 minut kutmayin bu yerda. Kelib qolsa kerak, men asbob uskunalarni qo'yib turayin. Tak, pullarni qayerga qo'ysam bo'larkin? Hozir mana izimrudlar shu yerda tura qolsin. Jakka faqat kiyimini beraman, pullarni pechkaga bu boshqacha bo'lar ekan. Yo, shunaqa bo'lar ekan o'zi. Tak, o'tirib turayin shu yerda. Faqat o'tiraman, o'tirib tursam charchayman. Faqat o'tirib turaman. Kelyapsanmi? Mana borib qoldim. Tezlashmaydi ham. O bolashayib yuradi. Mana keldi shekilli. Mana keldim, eshikni och, quflanganmi? Ochiq turibdi, ko'rmayapsanmi? Hozir to'xtaman, senga mana kiyimlashtirish beraman, olib ketgin. Qanaqa ekan keyin bozordan olgandim. Kiyiming zo'r ekan, normalli, ustimni chanqimadi, yaxshi. Ishlaring tugatdim, qishloqni ko'rchi, top-toza bo'lgan. Ha, zo'r ekan, ko'rib keldim ko'chadan. Bo'pti. Bunaqa ishlaringni o'zing qilgin endi. Janob mer menga gapirdi, nima o'zi qilmayapti, dankasa dedi. Boshim og'ritganda. Bahonami bu? Ha, salgina bahona qildim endi. Dangasa bo'lma bunaqa dangasa bo'ladigan bo'lsang hech narsaga erishmasdan g'irt bo'mijlar sen bo'mij bo'lib qolasan, ya'ni to'g'rirog'i. Ha, bo'ldi. Suvlar nima bo'lib qolgan polizlaringda? Polizni suvi ko'rmayapsanmi? Qurib qolgan. Suv solishim kerak o'shanga. Ha, sop qo'ygin. Sop qo'yaman, bilaman, sen baribir yordam bermaysan. Bo'pti, borinda. Mayli. Bo'pti, sog' bo'l, qarochi tak. Endi aytgancha to'xta-da. Anavini senga bermabman izimrudlarni, olib qo'y mana izimrudlarni. Mayli. Janob mer bilan sen kelishgansan-ku, baribir, to'g'rimi? Ha, bo'ldi, rahmat. Bo'pti, bor endi. Chota, sen tomog'ing og'riyaptimi bilmayman, borib yotgin. Bahonang endi menimcha o'z aksini topyapti. Bo'ldi. O'shaning uchun meni qarg'ishimga qolmasliging kerak. Ko'rdingmi, kasalan bo'ldi. Yo'q, bo'lib ketdi, o'zimga gapirib o'tiribman ekan. Boshim og'riyapti deb bahona qilganda endi tomog'i og'rib qoldi. O'shaning uchun bahona qilmaslik kerak. Ko'ryapsizlarmi? Baribir hazilni zili bo'ladi degan gap bor. Endi uni gapni kim ixtiro qilgan, qayerdan topgan bilmayman. Tak, chelagimni olib turib borib suv solayin endi polizimga.